Assalomu alaykum futbol ishqibozlari, e'tiboringiz markazida futbolning eng so'nggi yangiliklari bilan Real Futbol kanali. Bugungi dasturimizni ajoyib yangiliklar bilan boshlaymiz. Birinchi navbatda kanalimiz obunachilari 50 mingdan ziyod bo'ldi. Buning uchun esa sizlarga kattadan-katta rahmat. Ikkinchi esa kecha kanalimizga yuklangan video kechgacha qariyb 6700 dan ziyod like to'pladi. Buning uchun ham sizlarga alohida rahmat aytaman. Uchinchi esa kanalimizda like so'raganimiz, izohlarni videoga chiqarganimiz boshqalarni ranjitgan ko'rinadi. Agarda bizni nazarda tutib gapirgan bo'lsa, meni g'oy o'g'irlikda ayblagan kanal adminiga omad tilab qolaman va bu g'oyalarni u kanalga mutlaqo aloqasi yo'qligini aytib o'taman. YouTube'ga kirib kelgan kunimdanoq hech kimga hasad qilmadim, havas qildim. Hech kimni ranjitish, ko'nglini oritish niyatim ham yo'q. Bu haqda gapirishning o'zi noo'rin, chunki meni sabiyamga ham, yoshimga ham to'g'ri kelmaydi. Bu dunyoni o'zi shunday yaralgan, kimdandir o'rganasan, kimdandir andoza olasan. Ayni paytda bizga yaxshi andoza bo'la oladigan bu rus blogerlari. O'z navbatida ular ham Yevropa blogerlaridan o'rganadi, andoza oladi. O'zbek YouTube'da hali men ko'rmadim asl g'oya muallifini. Endi esa andoza olingan kanalni e'tiboringizga havola etaman. Вы с каждым роликом меня просто поражаете, ведь под прошлым видео вы собрали 3500 лайков, это просто что-то невероятное. Давайте, как всегда, с вас 1000 лайков, а с меня новое видео. Ну а также, друзья, нажимайте на колокольчик и подписывайтесь на канал. Ну а перед началом хотел бы вам сказать, что вы лучшее, спасибо вам. Мана шу нарсаны менеке, менің ғойам десам, қанчалик тоғры болады. Хатто гапирши хам, арзмайдиган мавзу еді, лекин найлоч. Endi esa har qanday vaziyatda ham bu mavzuga boshqa qaytmayman, chunki menga bunday chiqishlar umuman to'g'ri kelmaydi. Bu safar ham bizni uyaltirib qo'ymaysiz degan umiddaman. 6700 likeni aynan takrorlasak, menga shuni o'zi yetadi. Hammangizdan minnatdorman. Katta rahmat. Azar Realdan qancha maosh olishi ma'lum bo'ldi. ABC nashri yarim himoyachi Eden Azarning Real bilan tuzgan shartnomasi tafsilotlarini ma'lum qildi. Manbaning ma'lumotiga qaraganda 28 yoshli futbolchi Madrid klubida yiliga 11 million euro maosh oladi. Realda undan ko'proq faqatgina Sergio Ramos 12 million euro maosh oladi. Azar Realga uchun kam ish haqiga ham rozi bo'lgan. U Chelsea'da haftasiga 200 ming funt maosh olar edi. Realda esa u 188 ming maosh oladi. Benfica va Real o'zaro futbolchi almashishi mumkin. Benfica hujumchi Raul de Tomasning transferi borasida Realga taklif jo'natdi. Portugaliya klubi de Tomas uchun 20 million euro taklif qildi, lekin madridliklar futbolchini 35 million eurodan kamiga sotmoqchi emas. Ayni damda muzokaralar davom etmoqda. O'z o'rnida Madrid klubi ham Benfica himoyasi Ruben Diasga qiziqmoqda va de Tomas bu kelishuvning yarmiga aylanishi mumkin. Ma'lumot o'rnida 24 yoshli futbolchi o'tgan mavsum Rayo Vallecanoda ijara asosida o'ynadi. Barcelona D-ligit borasida kelishuvga erishdi, lekin Ajax 19 yoshli sardor Matheus D-ligitni Barcelonaga 75 million euro evaziga sotishga rozi bo'ldi, deb yozadi Kataloniya radio. Manbaning xabariga ko'ra, Kataloniya klubi futbolchi bilan maoshini kelishib olsa bo'ldi, ammo D-ligit hozircha Barcelonaga o'tishga shoshilmayapti. Ko'nglim nimani istayotganini hozircha bilmayman. Doimo bor taqatimni Ajax va Niderlandiya milliy jamoasiga qaratib keldim. Endi o'ylab ko'rib qaror qabul qilishim mumkin. Men yangi jamoada ko'p o'yin amaliyotiga ega bo'lish masalasida ishonchim komil bo'lish kerak. Bu men uchun eng muhimi. Barselonaga kelsak, ularning himoya chizig'i juda mustahkam, lekin raqobat meni cho'chitmaydi. Bunday klubda kuchli futbolchilar o'ynashi tabiiy, men uchun pul muammo emas. Nega Barselonaga o'tish haqida hali xomon o'ylayapman? Chunki ehtimol hali bunga ertadir. Ta'til vaqtida shu haqida o'ylashim kerak, degan De Liganing so'zlarini keltirdi Mundo Deportivo. Avgustda 20 yoshga to'ladigan Matheus ommaviy axborot vositalaridagi xabarlarga qaraganda PSG taklifiga ijobiy javob berishi ehtimoli yuqori. Real Pogba yoki Eriksen tanlovi bo'yicha yakuniy qarorga keldi. Endi amaliy harakatga o'tiladi. Manchester Unitedtan yana himoyachi Paul Pogba Realning asosiy transfer maqsadiga aylandi. Markaning yozsa, qaymoqliklar bosh murabbiy Zinedine Zidane klub rahbariyatini Pogba xaridiga ko'ndirgan. Rahbariyat bunga qadar fransiyalik Habekdan ko'ra Tottenhamdan Christian Eriksenni olishni maqsadga muvofiq deb hisoblayotgan edi. Ta'kidlanishicha, endilikda Real Paul Pogbani qo'lga kiritish uchun bor imkoniyatini ishga soladi. O'z navbatida Manchester United uni 150 million euroga sotishni ko'zlamoqda.
lekin bu qiymat ispanlar uchun qimmatli qiladi va ular narxni tushirishga urinishadi. Pogbaning o'zi ham Madridga ko'chib o'tishni xohlayapti, buning uchun u Manchesterdagi maosh kamayishiga ham ko'nish kerak bo'ladi. Qirollik klubi 26 yoshli jahon chempioniga 6 yillik shartnoma taklif qilish kutilyapti. Asning qo'shimcha qilishchi Kristian Eriksen Tottenham bilan bitimini uzaytirish haqida o'ylamoqda. Uning yangi shartnomasi 4 yillik muddatga mo'ljallanishi va unda yillik 6 million yevro maosh ko'zda tutilishi aytilmoqda. Shporlar tarkibida faqat Harry Kane bundan ko'proq maosh oladi. Mourinho Chelsea'ga qaytishi mumkin. Jose Mourinho 3-chi bor Chelsea murabbiyiga aylanishi mumkin. Bu haqda Sun xabar tarqatdi. Portugaliyalik mutaxassis 2018-yil dekabrda Manchester United'dan iste'foga chiqqan va hozircha ishsiz. U 2004-2007 va 2013-2015 yillarda Chelsea'da ishlagan. Ayni damda London klubi Mauricio Sarri'ning o'rniga nomzod izlamoqda. Napoli Icardi uchun 70 million yevro to'lashga tayyor. Napoli Inter bilan Mauricio Icardi'ning transferi borasida muzokara olib bormoqda deb xabar beradi Gazeta dello Sport. Manbaning xabar berishi milanliklar kelishuvga yarim himoyachi Piotr Zelenskiy yoki Fabian Ruizni qo'shni taklif qilishdi. Napoli prezidenti esa Nerazzurrilarning taklifiga rad javobini qaytardi va Icardi uchun 70 million yevro to'lashga tayyor ekanligini ma'lum qildi. Qolaversa Napoli futbolchining o'ziga 7 million yevro maosh taklif qildi. Ma'lumot o'rnida o'tgan mavsumda Icardi 37 o'yinda maydonga tushib, 17 gol urdi va 5 ta golga assistentlik qildi. Saloh Afrika Millatlar Kubogida ishtirok etadi. Misr milliy jamoasi Afrika Millatlar Kubogida ishtirok etuvchi futbolchilar ro'yxatini e'lon qildi. Ularning orasida Liverpool hujumchisi Muhammad Saloh ismi ham bor. Eslatib o'tamiz, futbolchi o'tgan mavsumda Afrikada eng yaxshi deb e'tirof etilgandi. Misr milliy jamoasi Afrika Millatlar Kubogida A guruhida Kongo, Uganda va Zimbabwe bilan bellashadi. Turnir 21 iyun kuni Misrda start oladi. Van de Beek'ni Angliyada kutishmoqda. Ajax yarim himoyachisi Donny van de Beek faoliyatini Tottenhamda davom ettirishi mumkin. Bu haqda Talk Sport xabar bermoqda. 22 yoshli futbolchining Amsterdamliklar klubi bilan amaldagi shartnomasi muddati 2022-yilgacha tuzilgan. U keyingi mavsumda ham Ajaxda qolishiga kafolat bermayapti. Van de Beek Ajax tarbiyalovchisi hisoblanadi. U yakunlangan mavsumda jamoasining barcha turnirlar doirasidagi 47 uchrashuvda ishtirok etib, 17 ta gol urgan. Messi eng ko'p daromad oluvchi sportchilar ro'yxatida peshqadam. Forbes jurnali dunyoning eng ko'p daromad oluvchi sportchilar ro'yxatini taqdim qildi. Birinchi o'rinda Barcelona hujumchisi Lionel Messi qayd etildi. Uning 2018 yil iyunidan 2019 yil iyuniga qadar olgan daromadi 127 million dollarni tashkil qilgan. Juventus hujumchisi Cristiano Ronaldo 109 million dollar daromad bilan ikkinchi, PSG hujumchisi Neymar 105 million dollar daromad bilan uchinchi bo'ldi. Pogba islom dini meni yaxshi inson qildi. Manchester United yarim himoyachisi Paul Pogba dinga bo'lgan munosabat haqida gapirib berdi. 26 yoshli futbolchi islom diniga e'tiqod qiladi. May oyida u Makka va Madinaga borib, umri ibodatini bajargan edi. Islom dini meni o'zgartirdi. Hayotdagi ko'plab narsalarni anglashga yordamlashdi. U qalbimni xotirjam qilmoqda. Islomni qabul qilishim hayotimdagi yaxshi o'zgarish bo'ldi, chunki musulmon bo'lib tug'ilmagan edim. Hatto onam musulmon bo'lsa ham, islom dini terrorizm emas, u matbuotda eshitayotgan va o'qiyotgan narsalarimizdan farq qiladi. U juda go'zal din, bunga o'zingiz ham guvoh bo'lishingiz mumkin. Har bir inson islom bilan aloqador ekanini payqash mumkin. Do'stlarim orasida ko'plab musulmonlar bor, aynan ular orqali bu dinni qabul qilganman. Biz har doim islom dini haqida suhbatlashamiz. Oldin ko'plab savollarga duch kelardim, keyinchalik o'zim bu haqda izlandim. Bir kuni do'stlarim bilan ibodat qilgach, ichimda bir narsa o'zgarganini sezdim. O'zimni haqiqatan ham juda yaxshi his qildim. Shu kundan boshlab ibodatdaman. Har kuni 5 vaqt namoz o'qish, tavba qilish va ne'matlarga shukrona qilish lozim. Bu din ongimda ravshanlantirdi va meni yaxshi inson qildi. Oxirat haqida juda ko'p fikr yurita boshladim. Islom insoniyat va boshqa narsalarga hurmatni o'rgatadi, dedi Pogba.
Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.